Xo'p, shalvi yoqani qilish uchun birinchi o'rinda demak bizani siniq chizig'imiz, ya'ni kostyumni siniq chizig'i qaqqacham bo'ladi. Mana bizani belimizni bu yerga masalan ozgina zapax o'tkazdim. Ko'p emas qizlarjonlar, ozginagina 7-8 sm zapax o'tkazdim. Xohlasanglar katta zapax o'tkazmoqchi bo'lsanglar 10-12 sm qilsanglar ham bo'ladi. Men bu yerga bitta dona tumacha qo'yaman. O'zi baribir belvoda bo'lgani uchun unchalik ko'p zapax bermadim. Demak, mana shu beldan 2 sm tepaga chiqqan joyda bizada siniq chiziq bo'ladi. Mana birinchi bo'lib biz o'sha siniq chizig'imizdan nima qilishimiz kerak ekan? Chizib olamiz. Endi bizani girlavina, ya'ni orqani girlavinasi 7 sm da chok haqi bilan mana shuni davomiga 8 sm qilib chizamiz. Tushunarli, qizlarjonlar. Endi qaranglar, mana mashtga men bitiga 1 sm chiqib turib, reski mundoq qilib uglavoy ana qilib qo'yamiz. Mana. Voy. Mana bitiga uglavoy qilib qo'yamiz. Demak, qaranglar, endi yana hisoblaymiz. Men bitdan 7 sm chiqargandik, lekin hozir uje uglavoy qilganimizdan keyin orqa bo'yin o'yindagi tikvatganimizda bu to'g'ri kelib qolmasligi mumkin. Mana mashtdan yana 7 sm 8 chok haqi bilan o'lchaysizlar. Tushunarli? Mana. Ana endi mana mashtdan gorizontalni bizga qancha yoqamizani kengligi kerak, shuni olamiz. Sizga qancha yoqani kengligi kerak bo'lsa, shuni olib olasiz. Demak, yani katta shalvi yoqa bo'ladigan bo'lsa, taxminan 10-11 sm olasiz. Bizda bunaqa jam katta yoqa bo'lmayotgani uchun biz nima qilar ekanmiz? Taxminan bir 8 sm, 9 ham bo'lib ketibdi, yetadi bizga. Davom etamiz. Agar oddiy shalvi, bizani bitta yoqamiz oddiy shalvi, ikkinchi yoqamiz qanaqa? Mana bunaqa uchburchak ketgan. Xo'p, bittada bichib olamiz. Shu narsani ikkinchisini keyin bundoq kesib olamiz. Qaranglar qizlarjonlar, mana oddiy shalviga mashitdan bundoq qilib mana olib kelasizlar. Bu oddiy shalvi. Endi uchburchagicha, mana siz qatga uchburchak qilayotgan bo'lsangiz, mana anaqa qilib qilib olasizda, chizib olasiz. Mana mashina anaqasi bor-ku, yo'nalishi. Ko'rdinglar qizlarjonlar? Mana mashina yo'nalishiga, demak, uchburchakni nima qilar ekansiz? Berar ekansiz. Chizib tashladim. Men hozir qog'ozda ham sizlarga chizib berishga harakat qilaman, ya'ni tushunib olishinglar uchun. Ya'ni mana men bitroqdan uchburchak xohlayapsizmi yo pastroqdan uchburchak xohlayapsizmi? Shuni yo'nalishini mana gorizontal mundoq qilib berasiz. To'g'ri emas. Gorizontal mundoq qilib berasiz-da, mana mashtga tushirasiz. Shunda buni mundoq qilib qayiltirganingizda uchburchagi shunaqa. Hozir biz buni kesayotganimizda uchburchak qilib kesib olamiz. Bir yoq tarafini shalvisini, keyin qaysi tarafga shalvi qilgisi kelayotgan bo'lsa, ana o'sha yerdan kesib olib tashlaysiz. Tushuntira oldimmi? Aslan sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan narsam aynan mana shu edi.